An empty tank shell signifies the start of the day. Mana bu tank snaryadining ovozi bu avval qishloqdagi o'g'il bolalar maktabida kechadigan hayotning o'ziga xos ramzidir. Har tong bu maktabga armiya keladi. Bolalar va o'qituvchilarni qo'rqlaydi. Bilim olish uchun ishtiyoq shunchalar zo'rki, odamlar jonini xatarga qo'yadi. Hatto sinfxonalar ham bexatar emas. Bu maktab toliblar va hukumat qo'shinlari orasidagi jabha chizig'ida qolgan. Aksar maktablar allaqachon bo'mbo'sh. Bu maktabda o'nlab bolalar ta'lim olishardi. Birdaniga jang maydoni o'rtasiga tushib qoldi. O'qlar yomg'ir ostida qolib, jon saqlash uchun qochishdi. Bir maktab yopilsa, boshqasi ochiladi. Maqsad hech bir bolani bilimsiz qoldirmaslik. Qayerga qaramay bir xatar, bir portlash bor. Janozalar o'qiymiz. Tinmay, yig'lamay, o'lim farishtasi o'ngda va so'lda, qabriston har qadamda, oh, mening yosh yuragim, to'xtaysanmi bugun urushdan? Ziyarmalning bir do'sti daydi o'qqa uchib qurbon bo'ldi. Keyin u shu she'rni bitdi. Maktabga borgancha xatar ostidamiz. Ikki tomon bir-birini otadi. Biz o'rtada qolamiz. O'z vaqtida darsga kela olmaymiz. Maktab bosh o'qituvchisi ham ko'plab fojialarga shohid bo'ldi. O'nlab qurbon berdik. O'tgan 20 yil ichida 50 talaba, 20 nafar muallim yo o'ldirildi, yo jarohatlandi. Bu maktabda hukumat qo'shinlarining ham, Taliban askarlarining ham bolalari tahsil ko'rishadi. Ammo faqat kriketga kelgach raqiblik boshlanadi. Men har bir bolaga o'qing deyman, chunki ma'rifatli bo'lish juda muhim. Bizning hayotimizni o'zgartirishi mumkin. Urushmi, otishmami? Bu bolalar bilimga tashna, ilmga oshiq.